Assalomu alaykum. Bugun biz sizlar bilan judayam mazali, ko'rinish jihatidan ham antiqa bo'lgan taom tayyorlaymiz. Bizga uning uchun kerak bo'ladi iliq sut, дрожжи, shakar, yog', tuxum va O'zbekistonda birinchi marta halol sertifikatini qo'lga kiritgan yodlangan Orzu tuzi solamiz. Yaxshilab aralashtirib, un solamiz, xamir qoramiz. Xamirimizni issiq joyga oshirishga olib qo'yamiz. Xamirimiz oshgunga qadar tovuq oyoqchalarimizni qovurib olamiz. 100 gramm yog' solamiz, pastroq olovda ikki tarafini qizartirib olamiz. Tuz, murch, xohlagan приправа ngizni solasiz, yaxshilab qovurib, pishgunga qadar dimlab qo'yamiz. Oshgan xamirlarni ikkiga bo'lamiz. Birinchi qavatini yupqa qilib yoyib chiqamiz. Kartoshkani pyure qilib ezib olamiz va yoyilgan xamir ustiga qo'yib chiqamiz. Сыр qo'yamiz va uni ustidan pishgan tovuq oyoqchalarimizni bir xilda qilib, xuddi videoda ko'rsatilgandek terib chiqasiz va ikkinchi xamirni ham yoyib, ustiga qo'yib chiqamiz. Tuxum, kunjut sepamiz. 180 gradusda 35 daqiqa pishiramiz. Antiqa taomimiz tayyor bo'ldi. Albatta tayyorlab ko'ring. Barchaga yoqimli ishtaha.